Assalomu alaykum hamaga. Bugun sizlar bilan bitta aralashmaga doir misol ko'ramiz. Misol shartni quyidagicha. Dengiz suvining 60% ni tuz tashkil etadi. Tuzning miqdori 20% bo'lishi uchun 500 kg dengiz suviga qancha toza suv qo'shish kerak? Savol tushunarli bo'ldimi? Unda boshlaymiz. Demak, yechish. Qaraymiz. Demek bize hazır 500 kilogram dengiz suyuge adli su koşsak tuzlu miktarı özgürmeydi mi? Demek bize hazır 500 kilogram su, dengiz suyun içinde kaç tuz var bugün tapu alalımız? Demek 500 bölüngen 100 köpeygen 60 yani 60 faizliydi ki uçanın için 100 bölüp 60'ı köpeydi. Demek ben bir kelasın 0'lar getip alalı 5 kere 60 300 de 300. Demek 300 kilogram tuz var ekan. Endi qanchadir su qo'shsak ham, su qo'shdik, su toza su qo'shganimizda uning tarkibida tuz yo'qmi? Demek bizda tuz tarkibi o'zgarmaydi, lekin uni foizi o'zgaradi. Ya'ni mana shu 300 kilogram tuz keyingi massali suvimizning 20% ni tashkil etadi. Demek 300 kilogramimiz 20% ga teng bo'lsa, 100%'ın o'zi qancha? Endi proporsiya qilamiz. Shunaqami? Demak, x ko'paygan 20 teng 300 ko'paygan 100. Yoki x topish uchun 300 ko'paygan 100 bo'lib 20. Ikkalasini qisqartirsak 5 bo'ladi. Demak, 1500 kg su bo'ladi, aralashma bo'ladi. Ya'ni 1.5 kg aralashmada 300 kg tuz uning 20% ni tashkil etadi. Ha, demak, bizda oldin 500 kg edi. Endi 1500 kg bo'ldi. Demak, 1500 dan ayiramiz 500 ni, teng 1000 kg. Demak, mana shu massa farqi biz toza suv qo'shganimiz edi. Demak, bizda hozir 60% ile dengiz suyuge, dengizde suyuge, yani 60% tuz bo'lgan dengiz suyuge, hem de onun masası 500 kilogram bo'lsa, unga 1000 kilogram toza su qo'shsak, uni tuzli miqdori undagi 20% ga tushib qoladi. Rahmat, tavakkal.